Diqqat aholiga ogohlantirish. O'zbekistonda yangi qonun. Endi bu ishni qilsangiz, jarimaga tortilasiz. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, kameralar endi yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan fuqarolarni ham qayd etishni boshlaydi. Hukumat qaroriga asosan foto va video qayd etish tizimi piyodalarni o'tkazmaslik va fuqarolarni yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tishi kabi qoidabuzarliklarni qayd etishi lozimligi belgilandi. Piyodalar ham endi hushyorlikni oshirishi kerak, aks holda u ham jarima to'lashiga to'g'ri keladi, deyiladi xabarda.